Rahmat. Xo'p, bo'ldi. Izumrud olib berasizmi? Ha, nechta bo'ldi? Sakkizta izumrud. Ha, mana sakkizta izumrud как раз hozir, mana, bo'ldi. Ho, rahmat. Hozir bo'ldi. Hozir qani, ko'raylikchi, hammasi tekshirib olay. Ha, to'g'ri bo'libdi hammasi. Ha, bo'ldi, mayli, yaxshi boring. Xo'p, bo'ldi, rahmat. Bo'ldi, ketib bitta bola. Ay, salomlashmayapman. Barchaga salom, sizlar. Man Minecraft Husan Minecraft, bizning yangigina videomizga xush kelibsizlar, bola. Короче, gapimdan ham adashib ketyapman yomon. Короче, bol nima qildi bu usta deyotgan bo'lsanglar, qaranglar. Короче, birinchi bo'lib mana yerdan ko'rsataylik, qarang. Bol, hech narsa sezmayapsizlarmi? Mana buni sezmayapsizlarmi, bola? Qaranglar, вообще четкий bo'lib qolgan. Mana bu pastni qaranglar, qaranglar. Bu endi farqi bor. Oddiy tosh edi, endi qaranglar. Bunday eritilgan toshlardan quyilgan. Ko'ryapsizlarmi, bola? Shu ko'ryapsan va mana bularni ham yangi almashtirdim. Eski, уже chang ketgan ekan pechkalarim, верстак ham. Va mana buni qo'ydim, qaranglar, алмазный, ko'ryapsizlarmi, bola? Judayam алмазный. Mana buni ko'ryapsizlarmi, вообще четкий mi? Juda четкий, to'g'rimi, bolalar? Tushunmadim, to'xtanglar. Mana yoqqa ham polos qo'ygandim, qora. Divanni ham almashtirdim, короче, mana. Nimadir sezilmayapsizmi, bola? Nimagadir to'g'ri, yanvar, to'g'ri sovuq, lekin undan yirik ichkari sovuq bo'lishi kerak emasda, mana. Tashqari endi sovuq bo'lsa mayli endida. Lekin ichkari, to'xta, ichkari qanday sovuq bo'lyapti? Hozir to'xtanglar. Men ham mana buni, mana buni buzaylikda. Mana bu tashqari, mana bu joyda lava bor edi, issiq turishi kerak. Lekin nima? Tushunmadim. Lavani tovushi ham eshitilmayapti. Unisi nega bu yer sovuq, tushunmayapman. Hozir tekshirib kelaylikda. Mana buni qo'yib qo'yamiz joyiga. Hozir tekshirib kelmasam bo'lmaydi. Nima, lava qani endi? Tushunmadim. What the fuck? Nima bo'ldi? Hoziroq qo'ng'iroq qilmasam bo'lmaydi ustaga. Hozir to'xtab turinglar. Hozir qo'ng'iroq qilaman. Allo. Haligi, короче, uni lava bor-u, qaysi lava? O'sha yerda, короче, mana devordan lava o'tadigan, endi issiq o'tardi. Qanaqa issiq? Короче, bittangday bor edi-da. Nima deysizda? Короче, qo'shni aytyapsiz-da, tushunmayapman. Короче, haligi nima deysizda? Ana u burchakda turadigan. Yaxshi eshitilmayapti. Yaxshi eshitilmayapti, tushunmagan. Xayr. O'chirib qo'ydi. Endi nima qilsam bo'lar ekan, bola? Tushunmadim. Nimaga o'chirib qo'ydi? Nega bu ishni qilmasdan tashlab ketdi? Yaramas. Puli вообще endi qilgandan keyin, pulni bergandan keyin oxirigacha qilish kerak edi, yaramas. Shuni ham bunday qilibdi. Hozir o'zim bunday qilib to'g'rilayman endi. Shu ham muammo endi. Hozir ketdik. Shuni tinchgina qilib qo'ysa bo'larmidi? Pulni berdim, to'g'rimi? Ha, mayli. Hozir tushunmadim. What the fuck? Bolalar. What the fuck? Nima bo'ldi bu? To'xtanglar. Nima? Nima yozib turibdi? Склад. Nima склад? Qanaqa? Tushunmadim. Olmozmi? Bolalar, nima, алмазный склад mi bu? Tushunmayapman. Mening uyimda qanaqa алмазный склад bo'lishi mumkin? Tushunmayapman. Vosh. Bolalar. Mayli. Qani, chekib ko'raylikchi. What the fuck? Sal qoldi, sal qoldi, sal qoldi. Nima bu? What the fuck? Bolalar, qaranglar. Uy, lazer, lazer, lazer. Nima qilsam bo'lar ekan? Ha, mayli, sekin tushib olsam bo'ladi, a? Qani, nima qilsam? Ha, bo'ldi. Boshim egib olishim kerak ekan. Хорошо, to'xtang. Хорошо. Qani, o'zi bitta ichini qarab ko'raylikchi. Qanaqa bo'ldi? Bu ichi ham olmos ekan. Bola, tushib ko'rsamikan, a, bolalar? Nima qilsam bo'lar ekan? Tushib ko'raymikan? Хорошо, tushib ko'ramiz. Boshimizni egib, хорошо, sekin. Yo'q, yo'q, ay, jonim, jonim ketyapti. Hozir to'xtab turinglar-da. Hozir mana, bolalar, короче, hozir, хорошо, hozir, xo'sh. Mana yotib oldim. Endi sekin tushamiz. Хорошо. Va mana sekin, хорошо. Oppa, bo'ldi. Tushib oldik. Juda ham oson bo'ldi, bolalar, juda oson bo'ldi. Хорошо, endi biz nima qilsak ekan? Tushunmadim, to'xtatinglar. Hozir men вообще chesam tushunmay qoldim, bola, bu nima bo'ldi? Olmos, hamma yer olmos. Tushunmadim, bu demak eski склад mi? To'xtanglar, olmos. Vau, qaranglar, bola, vau, mashinani qaranglar. Nima, almozdanmi demak bu mashina ham? Vau, bola, bo'lishi mumkin emas. Qanday qilib? Shu imkonsiz deb, bola, qaranglar, bu ham almozdan, linzalar sezmabman. Vau, bola, qaranglar, bu yerda umrim oxirigacha yetadigan almozlar bor-ku. Vau, mashinani ko'ringlar. Vau, judayam zo'r. Demak, bola, bu yerda men topdim. Bu uyim meni uyim oldida. Demak, bu meniki. To'g'rimi? Let's go, bu meniki. Yo'q, to'xtanglar-da. Balki buni ustachi qoldirib ketgandir. Aniq bu bir narsa, to'g'ri. Bu tuzoq bo'lishi ham mumkin. To'xtanglar. Ha, mayli. Qo'ng'iroq qildim, lekin u unday qilmadi. Demak, tuzoq. Ha, mayli. Tuzoqmikin yoki eski склад deb turibdi. U eski склад da yozib ketmashi kerak edi. Qanaqa bo'ldi, tushunmayapman вообще. Ha, mayli, ochib ko'raylikchi, to'xtab turinglar. Mana yerda sandiq bor ekan. 2 soatdan beri shunga qiziqyapman. Хорошо, to'xtab turinglar. Oppa, yetdim. The fuck? Tushunmayapman. Voy! What the fuck? Bola, bu nima bo'ldi? Вообще nima bo'ldi bu? Shuncha almaz, bola, shuncha almaz. Voy dod, buncha almazni kim qaysi склад, tushunmayapman вообще. Bo'ldi, bu meniki endi. U pastda ham bitta сундук bor ekan. Хорошо, hozir ochib ko'ramiz. Yo'q, qo'lim yetmayapti. Хорошо. Ah, bu yerda ham. Vau, bola, bloklar. Vau, bu yer aniq склад. To'g'ri, bu yerda hamma yoq bor. Demak, bu склад. Hamma yoqqa lekin almazning, vau, o'rtab turinglar. Радужный bloklar ham. Vau. Радужный blok. Vau. Qaranglar, qilich. Vau, bu judayam mazza-yu. Aslahalar ham. Mana bu aslahalar kiyib olsam bo'ladi. Хорошо, mana buni buzamiz. Хорошо. Bola, endi biz to'liq set bo'ldik endi. Eng kuchligimiz. Let's go. Qani, qancha jon olar ekan? Бля, 14 jondan. Ебать. Bola, judayam mazza-yu. Opa, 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 opa. Mazza. Bola, PvP judayam zo'r ekan. O'zimga olib qolaman bularni hammasini. Va mashinani ham. To'xtab, yana nimadir bormikin? Vau. Bular hammasi menga kerak bo'ladi. Mana bu aslahalar. Menda aslahalar judayam cheksiz. Bola, mana buni ko'ryapsizlarmi? Men hozir bularni hammasini olishim kerak. Judayam mazza, endi men boyvachchaman. Let's go, bola. Hozir mana bu yerlarda nima bor ekan? Vau, bola, bu yerda ham bor ekan. Let's go. Let's go. Nimaga bu yer ochilmayapti? Mayli, o'zimiz olamiz hammasini. Let's go. Ye. Mayli. Uf, bekor buzibman, mayli. Buni man buzib olarmikan? Ебать! Bekor buzdim. Hozir to'xtab turinglar. Hammasini yig'ishtirib olaman, to'xtab turinglar. Hozir to'xtab turinglar. Xo'sh, sekin, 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 sekin. Hozir to'xtab turing. Хорошо, хорошо. Bo'ldi. Хорошо, хорошо. Bo'ldi. Buni kim qilgan bo'lishi mumkin? Ha, o'sha ustachi qilganmikan? Ha, mayli. Hammasini yana olib olishim kerak, to'xtab turinglar. Bularda hammasi сундук solishim kerak. Mana buni buzamiz. Хорошо, хорошо. Mana bular va mana bularni hammasi solib olamiz. Bola, endi men boyvachchaman. To'xtab turinglar, bu qilich kerak bo'ladi bizga. Хорошо. Bola, endi men aniq boyvachchaman. Ha, mana bu кирка lar kerak bo'ladi menga. Bola, men boyvachchaman. Tezroq, tezroq, tezroq. Boyvachchaman. Mazza. Tezroq, tezroq. Voy, ay, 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 ay. Sal qoldi, sal qoldi. Sekin kiramiz. Хорошо. Bo'ldi, sekin, sekin. Sekin bunaqasi tushamiz. Bo'ldi. Hoppa. Bo'ldi, bo'ldi. Sekin hammasini yig'ishtirishni boshlaymiz. Ебать, hammasini yig'ishtirib olaman. Voy, haliyam yetmayapti. Bola, quril o'sha yana to'lib qoldi. Tezroq chiqishim kerak. Хорошо. Ha. Oppa va hop, keldi. Ha, o, salom, mana bu endi qanaqa, mana buni tushuntirib bermaysizmi? Bumi? Buni men bilmayman. Nimaga? Buni siz qilmadingizmi? Yo'q, buni men qilmadim. Kim qildi uni? Men mana buni bilmasdan, bilmasdan emas, ya'ni buni oddiy bo'yab qo'ygandim, shunga militsiyaga aytasiz deb kelgandim. Yo'q, men bu muhim emas, lekin buni kim qildi? Bilmadim, buni men qilgan yo'qman, sizniki ekan deb ustini yopib qo'ygan. Demak, bu sizniki emas. Ha. Aytmaysizmi ana buni bo'yab qo'yganim militsiyaga? Yo'q, aytmayman, mayli, yaxshi boring. Xo'p, men ketdim bo'lmasam. Yaxshi qoling. Lekin buni men qilmadim. Uh, buni demak u qilmagan bo'lsa, demak bu burundan beri bormidi? Demak, yoki kimdir qilib ketgan. Yo'q, u usta chiqilayotganda u bor ekan. Demak, bu burundan beri bor ekan demak. Oh, bular, demak, bular hammasi meniki. Mana bularni buzib tashlash kerak. Keraksiz вообще. Buzib ham bo'lmayapti-yu. Mayli, keyin buzamiz. Hozir esa, voy, hozir bo'ldi. Bu bola уже sig'mayapti ham. Nima qilsam bo'ladi? Bola o'chib ketdim bola. Qayerdan kelganiga hayronman. Bola, kommentarlarga yozib ketinglar bola, qayerdan keldi? Shuni yozinglar bola. Sizlar ham men xursand bo'ldim. Keyingi videomda ko'rishguncha bola, обязательно kommentga yozinglar bola, qayerdan kelgan, qayerdan kim olib kelgan, hammasini yozib ketinglar bola. Kim olib kelganini taxmin qilib yozib ketinglar bo'ldi.